Operator, Labay. Qara. Короче, mana bizlarda yana shashlik uzda yana bomba haqida tema ochamiz. Bu молотый, mana bu hali pishmagan holati shunaqa darajada kelgan. Bu pishgandan keyingi holati mana, operator, buni qara, yaxshilab ko'rsin. Mana. Bu кусковой, ha, aka? Operator, bu молотый, молотый ni faqat bombasi. Bu faqat bomba. Boyagi aytgan gapimdek, non, issiq nonni ichida shu holatda shunday kiygiziladi, to klientgacha borguncha bu yanada pishadi. Klient shuni ochib qaraydiku, buni yemasdan o'sha suvenirga olib qo'yay va kelin tarafga sanduq qilaman, domod tarafga sanduq qilaman deb aytadi. Так что bizlarni adres o'sha Samarqand shahar, Ogahiy 22, ориентир Dinamo. Marhamat, keling. Operator. Ha. Buyoqqa. Короче, ko'p gapirmayman, mana bizlarda shashlik uz Dinamo filialida mana issiq nonlar mana hozir tandirdan chiqarildi. Bu буханка mi, aka, yo Samarqand bozori noni shumi? Yo'q, operator, bu chapchak noni. Samarqand. Chapchakmi? Chapchak noni, ha, issiq hali. Bu, короче, shashlik shunday chiqadi, non kesiladi, issiqqina o'rtaga qo'yiladi, jo'natiladi, bo'ldi, boshqa hech nima. To klientga borguncha bu pishmagan shashlik nonni ichida ham pishib ketaveradi bir xil. O'shanga marhamat deymiz. Bizlarni adres Samarqand shahar, Ogahiy 22, ориентир Dinamo. Kelinglar, marhamat, issiq nonlardan issiq shashliklar.